أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Xalifalik da'vosi Hizbning bugungi kunda ba'zi bir insonlar chalg'ayotgandek bir davlat qurish, bir imorat qurish, bir tuzum qurib xalqqa foyda keltirish degan mazmunda emas. Xalifalik da'vosi bu faqat bir parda, o'zi uchun bir niqob desak yanglishmagan bo'lamiz. Chunki islom tarixini yaxshi o'qigan mutaxassis bo'lsin, olim ulamolarimiz bo'lsin, alohida ta'kidlashadiki, xalifalik Payg'ambar alayhissalomni mo'jizaviy bashoratlar bilan mandan so'ng xalifalik 30 yil bo'ladi degan bashoratlarga muvofiq 30 yilgina davom etgan ta'kidlashadi. Xalifalik yoki amirlik, podshohlik haqidagi rahbarga bo'ysunish, imonga bo'ysunish haqidagi agar hadislarni yaxshilab jamlaydigan bo'lsak, bizni ahli sunna va jamoa ulamolari, Maturidiya ta'limoti yetakchilari, Hanafiy mazhabi peshvolari shunday xulosa beradilarki, musulmon kishi o'zini rahbariga, davlat rahbariga bo'ysunish kerak. Tamom, mana shu yerda masala tugaydi. Qala sallallohu alayhi va sallam takunu an-nubuwwatu fiikum ma sha'a Allahu an takun, thumma yarfa'uha Allahu idza sha'a an yarfa'aha. ثم تكون خلافة على منهاج النبوة فتكون فيكم ما شاء الله أن تكون ثم يرفعها الله إذا شاء أن يرفعها ثم تكون ملكا عاضا فتكون فيكم ما شاء الله أن تكون ثم يرفعها الله إذا شاء أن يرفعها ثم تكون ملكا جبريا فتكون فيكم ما شاء الله أن تكون ثم يرفعها الله إذا شاء أن يرفعها أبشر أبشر ثم تكون خلافة على منهاج النبوة هل تصدقون رسول الله؟ هل تصدقون حبيب الله؟ والله الذي لا إله غيره ستكون بل وأنا أقسم بالله إن الله جل جلاله يهيئ الكون كله الآن للخلافة الراشدة على منهاج النبوة خليفة لما قال هذا؟ shaharlarga amirlarini qo'yib har yili hajda to'plab ketayotgan ishda atrofdagi xalqdan so'rab oladi. Kofir buni tushundi. Kofir buni bildi. Bilib bu musulmonlar xalifasini saylab olsa, butun yer yuzidagi musulmonlar unga bog'lansa, u yer yuzidagi musulmonlarda har shaharga amirlarini qo'yib qo'ysa kofirlar enasini ko'rdi degani bo'ladi. Shuning uchun uni xalifalikda bino qilishlik emas, o'ylashlikni ham, gapirishlikni ham yo'qotish kerak deydi. Yo'qotib yuborilsa nima bo'ladi? Hamma mamlakatlarga diniy idorani qo'yib qo'yadi, diniy idora hukumatga bosh egadi. Hukumatda aytganini qiladi. Shuning uchun biz nima qilamiz desa, hozir shu haqida ozgina to'xtalamiz. Ya'ni mana shu haqida hujjat bo'lib qolsin. Shuni talab qilgan odamlarga ham mana shu videolar yozilgan holatda qolsa, shuni olib borib ko'rsatib, mana shunga raddiya bildirib, agar haqiqatda Qur'onda bunaqa so'zlar yo'q bo'lsa, Islomda bunaqa so'zlar yo'q bo'lsa, mana shu narsalarni nima deysizlar deb bir qator ko'rsatinglar sizlar ham. Qur'oni Karimda xalifa degan so'z kelganmi? Yo'qsa xalifalik degan so'z kelganmi? Birinchi maylashi so'zni o'ziga to'xtalaylik. Shunaqa deganmi desa, Alloh taoloning Qur'onida so'zi bor shunaqa. Baqara surasida keladi. Va iz qola robbuka lil malaikati inni ja'ilun fil arzi xalifa deb. Ya'ni Alloh taolo odam alayhisalomni yaratishni qasd qilgan paytda farishtalarga yuzlanib aytdi. Ya'ni Alloh taolo payg'ambarimizga aytyapti, eslatib, eslayapti. Robbiz farishtalarga aytgan edi. Men yer yuzida xalifa qilaman. Nima degani bu? Bu haqida olimlarning fikri qanaqa? O'sha bizi minbarda xalifa yo boshqa deyotgan odamlar, o'sha imomi Qurtubiydi, imom Ibn Kasirdi. Bularni haqiqiy eng katta islom olamidagi mufassirlar deb tan olishadi. Mayli biz o'zimizni fikrimizni, o'zimizni ra'yimizni yo bo'lmasam o'zimizni tafsirimizni qo'shmaylik yo boshqa ular yoqtirmagan odamlarni qo'shmaylikda, o'sha o'zlari tan oladigan odamlarning kitoblaridan gapiraylik. Qurtubiy bilan Ibn Kasir buni tafsiri haqida nima degan desa, buni tafsiri haqida batafsil to'xtalgan.
Qurtubi o'zlarini tafsirining 1-juzida 265-betida mana shu narsani chiroyli qilib yorib bergan. Ibn Kasir ham o'zida o'sha tafsirlarini 1-juzda keltiradi. Mana shu bo'lgan haligi xalifa yer yuzida xalifa qilaman degan oyatni bu degan buyruqlarga quloq solib itoat qiladigan bir xalifa boshliq yer yuzida hukm yurgizadigan degan gap. Endi mana shu narsani ustida butun islomda ulamolari, barcha imomlari hammasi ittifoq qilgan, hech kim bunga ixtilof qilmagan. Qurtubi aytadi, bunga asomga o'xshagan xalifa tiklash vojib emas, balki joiz degan oralarida shunaqangi ilmsiz insonlar bo'lgan degan. Qolganlarda hammasi bir ovozdan mana shu oyatni tafsirida Alloh subhanahu va taolo yer yuzida hukmron bo'ladigan, Allohda dinini o'rnatadigan xalifalar qilib qo'yaman deb aytgan deb tafsir qilishgan. Xohlaganlar o'sha tafsirlarni ochib, o'sha joylarini bir o'qib ko'ringlar. Imomi Tabari mashhur tafsirchi bo'lgan olim. Undan tashqari sirat haqida ham kitoblar yozgan. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning hayotlarini juda ham chiroyli qilib yoritib berganlar. Shu bilan birga oyatlarga ham to'xtalib, tafsirda oyatlarni sirat bilan bog'lab qandayligini tushuntirib berganlar. Tafsiri Tabariyda 18-juzida keladi. Ya'ni Nur surasidagi va'adallohu allazina amanu minkum va amilus solihati la yastahlifannahum fil ars kama stahlafa allazina min qablihim. Ya'ni Alloh taolo va'da beradi, sizlardan iymon keltirib amali solih qilgan kishilarga yer yuzida xalifalar qilib qo'yishligini. O'zi haligi matndagi so'z ham xalifa so'zidan keyin la yastahlifannahum degani lomni ta'kidman, orqasidagi nunni ta'kidman, yer yuzida xalifalar, ya'ni Allohning dinini joriy qiladigan odamlar qilib qo'yadi. Mana shu oyatni tafsirida Alloh rahmatsin Tabari rahimahulloh la yastahlifannahum degan so'zni shunaqangi tushuntirgan. O'z mamlakatlarida podshohlardek ish yurgizadigan, yer yuzida Allohni aytgan hukmlarini qo'yadigan xalifalar qiladi degan. Ya'ni xuddi mana shu oyatni tafsirida. Qur'onda yo'q deyotganda nimani qasd qilyapti bilmadim. Lafzan ham bor. Bu men sizlarga aytayotgan Ibn Kasir, Tabari, Qurtubi bu mashhur mufassir olimlar. Imom Bayzoviy o'zini tafsirlarida xuddi mana shu oyatga 4-juzida 195-betida keltirgan. Ya'ni la yastahlifannahum fil arz degani nima desa, Alloh albatta ular uchun arab va arab bo'lmagan yerlarni meros qilib beradi va ularni rahbarlar qilib qo'yadi ularni ustidan. Ya'ni podshohlar, boshchilar qilib qo'yadi deb tafsir qilgan. Ya'ni bu xalifalik degan ma'noda kelgan mana yuqoridagi oyatdagi so'zlar. Ya'ni buni tafsir qilayotganlar ham bundan boshqacha tafsir qilmagan. Abu Sa'ud tafsirlarida ham keladi 6-juzida. Ularni o'zini mamlakatlarida xuddi podshohlar tasarruf qiladigan, hamma hukmlarni qiladigan, lihat deganda bu Alloh taoloni iymon keltirib yaxshi amal qiladigan odamlarni yer yuzida xalifa qilish to'g'risidagi va'dasi bu degan. Bu va'da butun ummatni hammasini o'z ichiga oladi degan. Bu faqat sahobalarga xos emas degan. La yastahlifannahum fil arz degani ular o'sha o'zlarini hukmlarini xuddi podshohlarga o'xshab insonlarni ustidan ijro qiladigan xalifalar deb turib bu narsani tafsir qilgan. Ashhadu an la